Bitta odam bo'lgan ekan, shu shaytonni qo'lga olish uchun 40 yil harakat qilibdi-da. 40 yil harakat qilib, shu kunlardan bir kun shartta butilkani olibdi-da, ichini ochib, o'sha shaytonni qo'lga olibdi. Qopqog'ini bekitibdi. Xursand bo'lgan, sovuq ter chiqib ketgan onasi debdi: "Mana 40 yil mehnatim zoye ketmadi. Shaytonni va nihoyat qo'lga oldim. Sen shunga qarab tur. Men boraman, bozorlik qilaman, bir osh qilasan, maza qilib osh yeymiz, chunki 40 yil mehnatim ketdi. Mehnatim zoye ketmadi. Mana shaytonni qo'lga oldim." Eri chiqib ketishi bilan qiziquvchan xotin mundoq qarab turibdi-da, shu qanaqa bo'lar ekan bu shayton? Qopqog'ini ochibdi-da, shayton chiqibdi-da, endi chiqqandan keyin katta bo'ladi. Chiqib xaxalab kulibdi: "Ahmoq xotin", debdi, "ahmoq xotinsan. Ering 40 yil harakat qiluvdi. Sen 40 soniyalik qiziqishing tufayli mani shu shishadan chiqarib yubording. Ahmoq ekansan", desa, xotin bir qarab qo'yibdi, pinagini ham buzmay yana ishini qilishda davom etaveribdi. Keyin jahli chiqibdi shaytonni: "Ey", debdi xotini. "San afsuslanmayapsanmi? Eringni 40 yillik mehnati ketdi", desa, bundoq qarab, "San uyalmaysanmi?" debdi. "Nimadan uyalishim kerak?" dedi. "Yolg'on gapirishdan. Menga yolg'on gapiryapsan. Birinchidan, bu shishaga sig'maysan. Ikkinchidan, sen bu shishani ichidan chiqmading, qayerdandir paydo bo'lding, mani aldayapsan", debdi. Keyin shaytonni jahli chiqibdi: "E, menga ishonmayapsanmi?" debdi. "Hozir ichiga kirib ko'rsataman", debdi. "Kirolmaysan, sig'maysan", debdi. Shayton jahl ustida shartta butilkaga kirgan ekan, ayol bundoq qopqog'ini yopib qo'yibdi. Yana ishida davom etaveribdi. Keyin shayton Allohga yuzlangan ekan. "Ayolni yaratar ekansan, nima qilarding mani yaratib?" degan ekan.